Bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin, menga bo'lsin, xalqimizga bo'lsin. Barcha yaxshi insonlarga bo'lsin. Assalomu alaykum, qadrdonlarim. Biz Vodiy tunkafonchilari jamoasi, xudo xohlasa, tunkafonlarni qilishda davom etmoqdamiz. Sizlar uchun juda ham hamyonbop bo'lgan narxlarda mana bunaqa kosmos lyustralarni, xudo xohlasa, xonadonlarga taklif qilamiz. Bu videoda uyga tunkafon qildirmoqchi bo'lib yoki tunkafon qilmoqchi bo'lib yurganlarga jo'natib qo'yasizlar. O'zimiz tunkafon qo'ygan xonadonlarga nafaqat boshqalarga ham taklif qilamiz. Agar sizlarga mana shunaqa kosmoslarni o'zi kerak bo'lsa ham, mana bizda har xil turlaridan bor. Xudo xohlasa, akalar, sizlar uchun biz xizmat qilishdan charchamaymiz. Yangi yangi variantlarimizni, xudo xohlasa, sizlar uchun taklif qilib qolamiz. Narxlari juda ham hamyonbop narxlarda. O'zinglar assortimentimizni ko'ringlar, xudo xohlasa, ma'qul kelganini aytsanglar, xudo xohlasa, narxlarini kelishamiz. Agar narxlari ham sizlarga ma'qul keladi degan umidda bo'lamiz, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Faqat bir narsa, реальный olmoqchi bo'lganlar, реальный tunkafon qildirmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqasizlar. Xonadoninglarga tunkafonlarni chiroyli holatda qo'yib, juda ham hamyonbop narxlarda mana bunaqa ko'rkam kosmoslarimizni xonadoninglarga taklif qilib qolamiz. Hammalaringga rahmat, salomat bo'lasizlar. Bizni videolarimizni uyga tunkafon qilgizmoqchi bo'lib yurgan yaqinlaringlarga jo'natib qo'ysanglar, juda ham foydali bo'ladi degan umiddamiz. Layk bosib, kommentariyada o'zinglarning fikringlarni qoldirib ketasizlar. Salomat bo'linglar, akalar, salomat bo'linglar, aka ukalar, qadrdonlar, rahmat hammalaringga.